Boy bola, aqlli bola. Robert Kiyosaki. 9-bob. Bolalar o'yin jarayonida o'rganadilar. Bir kuni biz boy otam bilan ikkita mushuk bolasining o'zaro o'yinini tomosha qildik. Ular bir-birlarini timdilar, bo'ynidan, qulog'idan tishlab tortar, old qo'llari bilan bir-birlarini urar va ovoz chiqarib bir-birini qo'rqitar edi. Ular o'zaro o'ynayotganini bilmasak urushyapti deb o'ylash mumkin edi. Ularga qarab turib, boy otam dedi. Mushukchalar omon qolishga o'rganmoqdalar. Bu ular genida bor. Ular katta bo'lganida o'rmonga qo'yib yuborilsa, boqilmasa ham hozir o'rganayotgan ko'nikmalari ularning o'lib ketishiga yo'l qo'ymaydi. Ular o'qimoqdalar va olgan ko'nikmalarini o'yin orqali mustahkamlamoqdalar. Odamlar ham xuddi shu zaylda o'qiydi. Haqiqiy hayotda moliyaviy omon qolish ko'nikmalari. Qabul qilish zarur bo'lgan eng og'ir qarorlardan biri fabrikamni to'xtatib, 35 yuqori malakali ishchilarimni ishdan bo'shatish davriga to'g'ri kelgan. 1970-yilda sodir bo'lgan bu voqeani boshqa kitobimda bayon qilganman. Men Osiyo va Meksika bilan raqobatda yutqazib, fabrikamni yopishga majbur bo'ldim. Reklamatsiyalarga to'lanadigan davlat jarimalari, ishchi kuchiga to'lanadigan haq yuqori bo'lgani sabab men fabrikamni chet elga o'tkazib, vaziyatdan chiqdim. Men yutdim, lekin ishchilarim yutqazdi. Mendan nima uchun pul haqida kitob yozasiz? Hech narsadan kamchiligingiz bo'lmasa, deb so'rashganida ko'z oldimda ishchilarim bilan xayrlashgan manzara paydo bo'ladi va nima uchun savoliga o'rin qolmaydi. Fabrikamni yopganimda ishchilarim soatiga 3,5 dollar ish haqi olardi. Bugunga kelib 20 yildan keyin o'sha ishchilarim soatiga 5,5 dollar oladigan bo'ldi. Ular uchun yagona omon qolish yo'li yangi kasbni o'zlashtirib, ko'proq pul topish maqsadida tinimsiz mehnat qilish edi. Bu vaziyat haqida boy otam derdi. Pul seni boy qilmaydi. Xuddi shunday garovli ish sening kelajagingni garovlamaydi. Omon qolish va moliyaviy bexavotir bo'lish uchun odamlar moliyaviy omon qolish ko'nikmalarini real hayotga qadam qo'yishdan oldin o'rganishlari zarur. Agar bunday ko'nikmalar ularda bo'lmasa, hayot ularga kutilmagan zarbalarni tayyorlab qo'yadi. Bugun bu holat ta'lim tizimiga ham ko'chgan. O'quvchilar maktablarini kredit kartochkalari bo'yicha qarzlar bilan tugatadi. Talabalar esa shartnoma pulini yopishga olgan sudalarni to'lay olmaydilar. Shuning uchun pulga ehtiyotkorlik bilan muomala qilishni bolaga yoshligidanoq o'rgatish zarur. Bunday ko'nikmalarni o'zlashtirish o'yin jarayonida oson kechadi. Chunki bu usulni tabiatan Xudoning o'zi yaratganiga o'xshaydi. O'qishni o'yinga aylantiring. Pul haqida shuncha ko'p ma'lumotga ega bo'lishim sababi shundaki, boy otam o'qishni o'yinga aylantirdi. U doimo turli xil o'yinlarni o'ylab topardi va meni informatsiya bilan zo'raki ta'minlashga harakat qilmasdi. Agar qandaydir mavzuni o'rganishni xohlamasam, u meni majbur qilmasdi yoki shu mavzuni qiziqtirib o'qish yo'lini topardi. Unda har doim nimadir tayyor turardi. Uni men ko'rardim, ushlardim, sezardim. Bu darsning bir qismi bo'lardi. Eng asosiysi u mening ruhimni sindirishga urinmadi. Buning o'rniga u har doim meni qo'llab-quvvatlab, o'zimga bo'lgan ishonchni oshirishga harakat qilardi. Xatoga yo'l qo'yganimda buni o'zim topishimga imkoniyat yaratardi. Menga to'g'ri javobni tiqishtirmasdi. Uning sevib o'qitishga sabri yetardi. Ba'zi bir narsalarni o'zlashtirish menga og'ir kechsa ham, meni qobiliyatsiz, qoloq, merov sifatida ko'rmadi. Aksincha, aqlim yetarli, boshqalardan kam emasligimni eslatib turishdan charchamasdi. Menga imtihonlar uyushtirmasdi. Imkoniyatlarimni hisobga olib o'qitardi. Yutuqlarimni boshqa bolalar yutuqlari bilan solishtirmasdi. O'qituvchi otamning ham usuli shunday edi. O'qituvchilar ham yordamga muhtoj. Hozirgi zamon ta'lim tizimi o'qituvchilarining bolalarning har biriga bunchalik vaqt ajratishiga va aytib o'tilgan usullardan foydalanishga imkoniyat bermaydi. Ta'lim tizimi o'qituvchilardan konveyer usulida dars o'tishni talab qiladi. Maktab tizimi ishlab chiqarish rejasiga asosan ishlaydigan fabrikaga o'xshaydi. Bunda har bir bolaning o'ziga xosligi nazarga olinmaydi. Tizimni o'zgartirish uchun ko'p o'qituvchilar harakat qilishdi, lekin tizim o'zgarishga emas, omon qolishga mo'ljallangan.
Shuning uchun ota-onalar va bolalarning uy vazifalari muhim. Maktab beradigan vazifadan ham muhimroq. Sara universitetlarning birida dars beradigan o'qituvchi quyidagi ma'lumotlarni keltirdi. Bizning tizimda yutuqlarga erishdimi, yo'qmi? Buni biz bola 9 yoshga kirganidayoq bilamiz. Bolada bizga zarur bo'lgan sifatlar bormi? Sifatlar bormi? Bizda o'qishga aqli yetarlimi? Buni biz ayta olamiz. Tizimda kamchiliklar yetarlicha. Afsuski, bu tizim o'rniga boshqa bundan samaraliroq tizim taklif qila olmaymiz. Ayniqsa, bizning tizimga mos bo'lmagan bolalar uchun. Yoshligimda bizning uyimizda ta'lim tizimiga xos odamlar ko'p bo'lardi. Bularning hammasi juda yaxshi odamlar edi. Boy otam uyida esa biznes olamiga tegishli odamlar ko'p bo'lardi. Ular ham juda yaxshi odamlar edi. Lekin ularning barchasi har xil odamlar edi. Start olish hech qachon kech emas. Katta bo'layotganimda mendan otang ortidan yurib, o'qituvchi bo'lmaysanmi deb ko'p so'rashardi. Esimda, bolalar kabi maqtanib bunday derdim. Hecham, men biznesmen bo'laman. Ko'p yillar o'tganidan so'ng birovlarni o'qitish menga yoqishini sezdim. 1985-yildan boshlab men biznes bo'yicha ishbilarmonlarga ma'ruza o'qiy boshladim. Men dars berishdan rohatlanardim. Chunki o'zim qanday o'qigan bo'lsam, xuddi shunday dars berardim. Eng yaxshi o'qitish usullaridan biri o'yin edi. Jamoalar o'rtasida musobaqa uyushtirish, to'da-to'da bo'lib munozara qilish va shunga o'xshash aktiv o'qitish usullaridan keng foydalanardim. Xatolari uchun koyish o'rniga men ularni rag'batlantirardim. Individual testlar o'rniga ommaviy testlarni taklif qilardim. Auditoriyada jimjitlik o'rniga ko'pchilik orasidagi munozara, o'yin ustidagi shovqin-suron hukm surardi. Xullas, avval harakat qilib, bir ish qilinardi. Xatolarga yo'l qo'yilardi. So'ngra ularni tuzatib, oxirida kamchiliklarimiz ustidan kulishardik. Boshqacha aytganda, mening usulim maktab usulining teskarisi edi. Meni ikkala otam qanday o'qitgan bo'lsalar, men ham eshituvchilarimni shunday o'qitar edim. Ma'lum bo'ldiki, bunday o'qitish usuli ko'pchilikka manzur ekan va men har bir eshituvchiga o'qish narxini 1000 dollardan belgilab, ko'pgina pul ishga soldim. Boy otam o'rgatgan pul va investitsiya haqidagi moliyaviy bilimlarimni mazza qilib o'rgata boshladim. Yoshligimda hech ham o'qituvchi bo'lmayman degan bo'lsam, hozir bu ishni rohatlanib bajarardim. 1990-yil o'rtalarida bunday ta'lim konsepsiyasini tuza borib, biz ayolim Kim bilan o'qitishni sevadigan, shu bilan birga hayotida biznesdan sezilarli yutuqlarga erishganlar orasidan o'qituvchilar tanlab, ishga taklif qildik. Bundaylar kamdan-kam uchraydi. Iste'dodli o'qituvchilar ko'p, lekin ularning ko'pchiligi biznesda nunoq, pul va investitsiyadan yiroq. Biznes va pul haqida yaxshi ma'lumotga egalar esa o'qituvchi sifatida iqtidorli bo'lmasdi. Bu ikki sifatga ega bo'lganlarni izlab topish asosiy maqsadimiz edi. Talabalarni qanday daho qilish mumkin? O'z vaqtida men doktor Buckminster Fuller bilan birga o'qish baxtiga muyassar bo'lganman. Buckminster Fullerni Amerika tarixidagi eng o'qimishli inson deb tan olishgan. Chunki hech kimda unda bo'lganidek diplomlar yo'q. Yana uni planetamiz do'stparvar dahosi deb atashadi. Amerika arxitektura instituti uni buyuk arxitektor deb atadi. Holbuki u hech qachon hech nima qurmagan. Harvard universiteti uni o'zining eng mashhur bitiruvchisi qatoriga qo'shgan. U esa Harvard universitetini mutlaqo bitirmagan. Uni 2 marta bu universitetdan haydashgan va u diplom olmagan. Ma'ruzalaridan birida doktor Fuller qiziq bir fikrni aytdi. Agar o'qituvchilar nima haqida ma'ruza qilayotganlarini bilishsa edi, talabalar daho bo'lib ketardi. Mening va ayolim Kimning vazifasi oddiy o'qituvchini emas, nima haqida gapirayotganini biladigan o'qituvchilarni topib, ularni ishga jalb qilishdan iborat edi. Ya'ni, sohasi bo'yicha o'zi gapirganiga amal qiladiganlar nazarda tutilyapti. Boshqalarni o'qitayotib, o'z aqlingizni charxlang. Men boshqalarni o'qitib olgan daromadim va rohatimdan tashqari bulardan da qimmatliroq narsaga ega bo'ldim. Boshqalarni o'qita turib, o'zim ham o'qirdim. Dars berish jarayonida talabalarim mendan kutayotgan hayotiy misollarni o'z tajribam xazinasidan axtarib topardim.
Talabalarim tuda-tuda bo'lib munozara qilishganida ko'p foydali ma'lumotlarga ega bo'ldim. Men ota-onalarga farzandlarini o'qitish uchun vaqtlarini ayamasliklarini tavsiya qilardim. Chunki ota-onalar o'zlari bolalariga nisbatan ko'proq narsani o'rganishadi. Agar ota-onalar o'z moliyaviy ahvolini yaxshilamoqchi bo'lsalar, yangi moliyaviy g'oyalar axtarib topib, ularni farzandlariga yetkazsinlar. Shunday qilib, agar siz bir narsani o'rganmoqchi bo'lsangiz, shu narsani boshqalarga o'qitib ko'ring. Shunda diniy ma'ruzalarda aytilganidek, ber va senga qaytadi. Hukmi ijro topadi. Farzandlaringizni o'qitishga qancha ko'p vaqtingiz ketsa, o'zingiz shuncha ko'p aqlliroq bo'lasiz. O'qitish pog'onalari. Boy otam meni 3 ta o'qitish pog'onalari bilan tanishtirgan. Birinchi pog'ona oddiy chizmalar. Mening bilim olishim oddiy chizmalarni chizish va ularni izohlashni bilish bilan boshlangan. Ikkinchi pog'ona o'yin. Avval aytganimdek, men uchun o'qitishning eng yaxshi usuli bu harakat. Shuning uchun boy otam bir necha yil bizni moliyaviy hisobot tuzib, tajriba orttirishga undadi. U bizni muntazam ravishda moliyaviy hisobotlar tuzish va unga monopoliya o'yinida qo'lga kiritilgan yashil uylar, qizil mehmonxonalarni kiritishni tavsiya qilardi. 3-chi pog'ona real hayot. Mike bilan menga real hayot 15 yoshimizdan boshlandi. Biz shunda o'zimizning moliyaviy ahvolimiz haqida haqiqiy hisobot tuzib, boy otamga topshirgan edik. Har qanday yaxshi o'qituvchi kabi u hisobotimizni ko'rib chiqib, baholadi. Kamchiliklarimizni ko'rsatib, ular ustida ishlashimiz zarurligini uqtirdi. Shundan buyon men o'z moliyaviy bilimimni mustahkamlab, 40 yildan beri hisobot tuzib kelmoqdaman. Pul haqida o'qitishni nimadan boshlash zarur? Ota-onalarga maslahatim. 2-chi pog'onadan boshlang. Boy otam meni o'qitishni 1-chi pog'onadan boshlagan bo'lsa ham, bolalarga birdaniga tushunarsiz bo'lgan chizmadan boshlashni tavsiya qilmayman. Bu chizmalarni kattalarga tushuntirganimda ham ba'zilarining tushunmagani ko'zlaridan bilinib turardi. Avval men monopoliya o'yinidan boshlashni tavsiya qilganman. Ko'rdimki, bu o'yin bolalarni batamom o'ziga jalb etadi. Kamchilik bolalar o'yindan to'xtamasalar ham, bunga uncha qiziqmasdan bajaradilar. Qiziqishi bo'lmaganlarga pul, investitsiya, hisobotlar haqida bilim berish befoyda. Bolalar uchun pul oqimi. 1996 yili kattalar uchun pul oqimi 101 o'yinini ixtiro qilganimdan so'ng bozor o'rganilganida shu ma'lum bo'ldiki, xuddi shunday o'yin bolalar uchun ham zarur ekan. 1999 yil oxiri xaridorlar ixtiyoriga bolalar uchun pul oqimi o'yinini havola qildik. Bu o'yinlarning yutuq tomoni shundaki, ular bolalarni elementar moliyaviy hisobot tuzish qoidalari va pul oqimini boshqarishga o'rgatadi. Bu esa maktabdan so'ng ularga tabel o'rniga o'tadi. Maktablarda foydalanish. Indiana shtatining Indianapolis shahri o'rta maktabining ilg'or o'qituvchisi Dave Stephens o'z sinflarida dars o'tayotib, pul oqimi 101 o'yinidan samarali foydalangan. O'yin ta'sirida ko'pchilik o'quvchilarning hayotga bo'lgan munosabati o'zgargan. Maktabdan haydalishi mumkin bo'lgan bir o'quvchi pul oqimi 101 o'yini ta'sirida butunlay o'zgarib, o'zi haqida bunday dedi. Men dangasa, ishyoqmas, o'qish o'rganishdan yiroq bo'lgan bir bezori boladan oldiga qo'ygan maqsadi sari shaxdam qadam bosadigan qiziquvchan katta moliyaviy yutuqqa ega bo'lishga bel bog'lagan o'quvchiga aylandim. Pul oqimi 101 o'yiniga qiziqishim ortgan sari mendagi hali chuqur his qilinmagan pul haqidagi taassurotlarim real ko'rinish olib, kelajak eshigini keng ochib berdi. Men maktabda o'qishimni jonlantirib, harakat qilishim zarurligini tushundim. Endi men o'zim o'qishim bilan birga boshqalarni ham o'zim bilgan narsaga o'qitishga tayyorman. Chin ko'nglimdan janob Kiyosakiga minnatdorchilik bildirib aytamanki, sizning o'qitish usulingiz ishlamoqda. O'yin boshlanishidagi 2 yo'lkadan men hech kim yurmaganini tanladim. Hamma gap shunda edi. Men bu yigitning shunchalik yaxshi tomonga o'zgarganini ko'rib, benihoya xursand bo'ldim. Dave Stephens aytishicha, bolalar uchun pul oqimi o'yini chiqqanidan so'ng 16-17 yoshdagi bir guruh o'quvchilar boshlang'ich sinf bolalarini otalikqa olish dasturini tuzib, 7-9 yoshdagi bolalarga o'yin qoidasini o'rgatishdi. Natija kutgandan ham samarali bo'ldi. Har bir katta o'quvchi 4-tadan boshlang'ich sinf o'quvchisini otalikqa olib, o'qituvchilar ishini ancha yengillashtirdi.
Kichkinalar xursand edi. Qisqa vaqt ichida katta o'quvchilar ham, kichkinalar ham ko'p narsani o'rganishdi. Qo'shimcha ustama. O'yin oxirida men kutmagan bir hodisa ro'y berdi va buni qo'shimcha ustama haqi desak ham bo'ladi. Katta o'quvchilar xayrlashib ketmoqchi bo'lib turganlarida kichkintoylar yugurib borib, ularni quchoqlab minnatdorchilik bildirdilar. Kichkinalar yangi o'qituvchilaridan xursand edilar. Katta sinf o'quvchilari mulohazasi. Katta sinf o'quvchilaridan bu o'tkazilgan o'yin haqida mulohazalarini so'raganimda bunday javob berishdi. Menga bolalarni o'qitish yoqdi. Kelajakda balki o'qituvchi bo'larman. Kichkinalarni o'qitib, o'zim ko'p narsani o'rgandim. Kichkintoylarning tez o'rganishi meni hayron qoldirdi. Endi ukalarim va singlim bilan shunday munosabatda bo'laman. Bu fikrlarni keltirishimdan maqsad katta sinf o'quvchilarining fikrlari qanchalik aniqligini ko'rsatish edi. Bizning veb-saytda o'quv dasturi Dave Stephens Milliy akademik fond tomonidan moliyalashtiriladigan akademiya rektori vazifasiga ko'tarildi. U maktabda pul oqimi 101 o'yiniga o'rgatish dasturi va metodik ko'rsatmalar tuzishda qatnashdi. Ikkinchi pog'onaning qisqacha xarakteristikasi. Qisqasi, ikkinchi pog'ona bu qiziqishni oshirish, o'qishni o'yinga aylantirish, pulga bo'lgan muomalani rivojlantirish, uni boshqarish va turli hisobotlar tuzish. Har qanday o'yin o'qishning moddiy bir vositasi bo'lib, o'quv jarayoniga to'rttala o'rgatish usullarini kiritadi. Aqliy, abstrakt usulda o'rganishga moslashgan yoki tajribaviy usulda o'rganadigan o'quvchilar o'qish o'rganish uchun bir xil imkoniyatga ega bo'ladilar. O'yinlar shartli pullarga olib boriladi. Shuning uchun qo'yilgan xatolar unchalik og'ir kechmaydi. Ko'pchilik bitiruvchilar xato qilishdan haddan tashqari qo'rqadilar, ayniqsa moliyaviy xatodan. O'yinda har qanday o'quvchi xatolarga yo'l qo'yib, uni tuzatish ustida ishlashi mumkin. Bunda ular haqiqiy pulni yo'qotganday qiynalmaydilar. Rudolf Steiner teoriyasiga asosan bola 9 yoshidan keyin moliyaviy omon qolish ko'nikmasiga ega bo'lib, o'ziga ishonchi mustahkamlanadi va garovli ishga muhtojligi sezilmaydi. Bunday bola katta bo'layotib, moliyaviy tomondan qarzga botishdan umuman yiroq bo'ladi va eng muhimi haqiqiy hayotga qadam qo'yishga tayyorlanayotgan bolaning o'ziga bo'lgan ishonchini o'ziga o'zi beradigan bahoni oshiradi. Ta'lim piramidasi. O'yinlar qadim zamonlardan beri qo'llaniladi. Hozirgi vaqtda do'konlardan sotib olish mumkin bo'lgan o'yinlar ko'ngilochli xarakterga ega. Holbuki o'yinlar qadim zamonlardan o'qitish vositasi sifatida qo'llanib kelingan. Qirollar oilasida farzandlarini shaxmat o'yini orqali strategiya san'atiga o'rgatishgan. Monarxlar esa o'z o'g'illarini armiyani boshqarishga o'rgatishgan. Men qayerdadir o'qigan edim. Qonda kechadigan jarayon shundayki, u tana va aqlni mashq qildiradi. O'yin ham aqlni mashq qildiruvchi vosita. Qirol merosxo'rlari o'ylash, fikrlashni o'rganishlari zarur edi. Tayyor javobni yodlashni emas. Bugun bolalarimizni urushga tayyorlashning hojati qolmadi. Shuning uchun ularga pul muomalasini o'rgataylik. Shaxmat va pul oqimi o'yinlarining o'xshashlik tomoni shundaki, ularda tayyor javob yo'q. Bu o'yinlar maqsadi insonlarni o'ylashga majbur qilib, kelajakni rejalashtirish. Har gal o'ynaganingizda natija har xil bo'lib chiqadi. Har bir yurgan yo'lingiz yoki pozitsiyangizning o'rganishida operativ rejangizni to'g'rilab turasiz va oxir-oqibat o'ylagan maqsadingiz sari ildam qadam tashlaysiz. O'yinlar farzandingizga kelajakni ko'rishni o'rgatadi. Monopoliya o'yinini o'ynayotgan kunlardan birida Boy otam g'alati bir fikr bildirdi. Bu mening esimda qoldi. O'yin stolining o'zi tomonini ko'rsatib so'radi. Nima deysiz? Mana shu yer uchastkalarini sotib olib, qizil mehmonxonalar qurishga necha yil ketadi? Men va Mayk yelkamizni qisib qo'ydik. Boy otam gapni qayoqqa burayotganini tushunmayotgan edik. O'yindami yoki hayotdami? So'radik biz. Men real hayotni nazarda tutyapman. Biz 2 soatdan beri o'ynayapmiz. Men shuncha yerni sotib olib, qizil mehmonxonalar o'rnatib bo'ldim. Endi men sizdan so'rayapman, haqiqiy hayotda shu ishni qilishga qancha vaqt ketadi, deb o'ylaysiz? Bilmadim, dedi Mayk. O'ylaymanki, 20 yillar ketadi, dedi Boyota. 20 yil? Biz uchun 20 yil bir asrdek tuyulardi.
Yıllar juda tez o'tadi, dedi boy ota va keyingi darsga o'tdi. Ko'p odamlar shuncha vaqtni hech nima qilmasdan o'tkazib yuboradi. Ko'zini ochib yumguncha qarabsizki, 40 yoshga kiribdi. Bolalarini o'qitishni o'ylash kerak. Ko'plar startdan qo'zg'ala olmay qolib ketadi. Ko'p vaqtlarini pulga ishlash bilan o'tkazishadi. Qarzga botishadi, to'lashadi. 20 yil qaytardim men. Boy otam biroz sukut saqlab dedi. Sizning kelajagingiz bugun boshlanmoqda. Keyin u menga qarab dedi. Agar sening otang kabi to'xtovsiz pulga ishlasang, 20 yildan so'ng otang hozir qandoq bo'lsa, sen ham shunday bo'lasan. Lekin 20 yil dedim men. Men tezroq boyib ketmoqchiman. Hamma buni xohlaydi. Muammo shundaki, odamlar ularga aytganini qilishadi. O'qiydilar, ishlaydilar. Ular kelajagi shunda. 20 yildan keyin ham maqtanishga sazovor hech nima qilmagan bo'ladi. Yoki shu 20 yilni o'yinga yutqazib qo'yishimiz mumkin, dedi Mike. Boy otam boshini silkitib qo'ydi. Tanlash sizdan yigitlar. Bu 2 soatlik o'yin bo'lishi mumkin yoki 20 yildan keyin keladigan kelajagingiz. Demak, bizning kelajagimiz bugun boshlanayotgan ekan-da, hayratlanib so'radim men. Endi o'ylab ko'ring-chi, bu faqat o'yinmi yoki kelajagingiz? 5 yilga kechiktirish. Sarmoya kiritish bo'yicha qo'llanma kitobim 1974-yilda dengiz floti uchuvchisi vazifasida bo'shab, Vietnamdan qaytish vaqtimga to'g'ri keladi. Boshlanishida men 1969-yilda akademiyani bitirib, 20 yil avvalgi orzularimni ro'yobga chiqarish umidida edim. Lekin Vietnam urushi buni 5 yil orqaga surib yubordi. 1994-yili o'yin boshlaganimizdan 20 yil keyin ayolim bilan katta qizil mehmonxonalardan bittasini sotib oldik va kundalik ishlarimizni tashlab erkin bo'ldik. Men 47 yoshda edim. Ayolim esa 37 da. Monopoliya o'yini menga kelajagimni ko'rishga imkon yaratdi. 20 yillik o'qishni 2 soatga sig'dirdi. Mening yutug'im. Hisoblashimcha, monopoliya o'yinini o'ynagan boshqa bolalarga nisbatan mening afzalligim shunda ediki, men foyda, zarar, balans va moliyaviy hisobotlar haqida yaxshi tushunchaga ega edim. Men aktiv va passiv farqini bilib, aksiya va obligatsiyalar hamda biznes turlaridan yetarlicha xabarim bor edi. 1996-yili monopoliya o'yini davomi sifatida pul oqimi o'yinining ustida ishladim. Agar siz yoki farzandingiz monopoliya o'yinini yaxshi ko'rsa, o'z biznesingizni boshlab investitsiya bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, mening o'yinlarim o'qish jarayonining keyingi bog'onasi bo'ladi. Mening o'yinlarim biroz murakkabroq va ko'proq vaqt talab qilishi mumkin. Lekin o'rganib olsangiz, bir necha soat ichida kelajagingizni qurish imkoniyatini tug'diradi. Moliyaviy hisobot boylik kaliti. Salobatli sarmoya yig'ish va uni ko'paytirish kaliti moliyaviy hisobot. Bilish bilmaslikdan qat'iy nazar, u har bir insonda bor. Har bir biznesda, har bir ko'chmas mulk bo'lagida moliyaviy hisobot yotadi. Qaysidir kompaniya aksiyalarini sotib olishdan avval uning moliyaviy hisobotini o'rganib chiqish foydadan xoli emas. Bu pul bilan bog'liq savollar yechimining kaliti. Baxtga qarshi ko'pchilik bitiruvchilarning moliyaviy hisobot to'g'risida ma'lumotlari yo'q. Monopoliya o'yinini faqat o'yin deb hisoblashadi. Kelajagini nazorat qilish, moliyaviy hisobot tuzish va u bilan ishlash. Shuningdek, bir yo'la rohatlanishni istaganlar uchun pul oqimi o'yinini ko'plab ishlab chiqdim. Mening o'yinlarim monopoliya o'yini bilan real hayot o'rtasini bog'lovchi vosita. Keyinroq siz bolalar uchun pul oqimi 101, pul oqimi 202 o'yinlarida ishlatiladigan moliyaviy hisobotlar misollari bilan tanishasiz. Ular bir-biriga juda o'xshashdir. Ulardan biri bolalar o'rganib olishi uchun juda qulay. Xotima o'rnida. Ikkinchi pog'ona o'qish jarayonining eng muhim bo'lagi. O'qish o'rganish o'yin bilan birgalikda olib borilishi shart. Ayniqsa pul bilan muomala shunday qilinsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Hozirgi vaqtda oilaviy janjallar ko'pining sababi pul. Bolalar pul so'zini qo'rquv va g'azab bilan eslaydilar. Ko'p oilalarda pul topish og'irligi, u og'ir mehnat hisobiga kelishini bolalarga tushuntirishga harakat qilishadi. Men oilamda buni ko'p eshitganman. Boy otamnikiga borganimda esa u aytardi: "Pul bu o'yin, ancha qiziq o'yin. Shuning uchun men hayotimda pul topish jarayonini o'yinga aylantirib, iloji boricha bundan ko'proq rohatlanishni o'zimga maqsad qilib qo'ydim." Keyingi boblarda 3-pog'onani real
haqiqiy pulga yaqin bo'lgan masalalarni yaqindan ko'rib chiqamiz.